Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kattayu kichik, erkagu ayol. Assalomu alaykum aziz tomoshamizni ishtirokchilari. Kulish shart ko'rsatuvining navbatdagi sonida sizlarni sog' salomat, tinchlik, xotirjamlikda, musaffo osmon ostida ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Bugun biz san'atkorlar qamishdan bel bog'lab sizlarni yuzingizlarga kulgu, labilarga tabassum ulash uchun tayyor turibmiz. Sizlarni ijozatinglar bilan bugungi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Yodinglardan chiqmasin, Obid Asonov aytganidek, kulish shart. Hayotda shunaqa odamlar bo'ladiki, to'rt kishini orasida tursa, kuldirib, emaylatib qo'yadi. Lekin sahnaga chiqib o'sha kuldirayotgan odamni qo'liga mikrofon bersiz, soqov odam uni oldida tili bir qarishdi. Qiziqchilarni vazifasi tomoshabinning yuziga kulgi tabassum ulashish. Lekin qiziqchilarni o'zini rosa kuldiradigan san'atkorlar ham bor. Ular qiziqchilik qilmaydi. Faqat qiziqchilarga ko'pincha mavzu bo'lib beradi. U san'atkor kim? Xalqimizda sevimli san'atkori, o'zbek estradasining yorqin yulduzlaridan biri, ajoyib xonanda do'stimiz va ukamiz Abdulla Qurbonovni kutib olamiz. Assalomu alaykum. Boringlarga shukr. Bu qo'shiqni tarixini qo'shiqni ijrochi bo'lib kelgan sizlarga ikki og'iz so'zlab beraman. Sog' bo'linglar. Do'st asqotar bosh bukilsa kulfatlardan. Kulfatlarni topar odam ulfatlardan. Do'st asqotar bosh bukilsa kulfatlardan. Kulfatlarni topar odam ulfatlardan. Sen do'st qidir ulfatga ko'p ishonmagin. Saqlan o'zi shayton odam sifatlardan. Sen do'st qidir ulfatga ko'p ishonmagin. Saqlan o'zi shayton odam sifatlardan. Jonga aroq kiruvchi do'st qadriga yet. Bir do'st a'lo ming xazina ziynatlardan. Jonga aroq kiruvchi do'st qadriga yet. Bir do'st a'lo ming xazina ziynatlardan. Ostonangdan ketmay ko'zing yog'in yalab. Ulfat xazar qilmas hatto tuhmatlardan. Haqiqiy do'st do'stingman deb aytmaydi hech. Ajratib ol sen lochinni kalxatlardan. Jonga aroq kiruvchi do'st qadriga yet. Bir do'st a'lo ming xazina ziynatlardan. Jonga aroq kiruvchi do'st qadriga yet. Bir do'st a'lo ming xazina ziynatlardan. Vafo nima qilsin qomat suratlarda. Sadoqatni izlab oldin siyratlardan. Ko'kda yolg'iz xudo do'sting demak yerda. Do'stlarlagin Muhammadga ummatlardan.
تریگید بر دوست عالم این خزینه زینه کردن جنگ را کروچ دوست قدریگید بر دوست عالم این خزینه زینه کردن صابون اولان بار السلام علیکم عزیز و محترم آنه جانلارم الهیم الله برگن عمرده دایم ساق بولیله سلامت بولیله حاضر براغز بسیم اسلب قویش که جایز دب بلمن نمگه که همه مز جده هم یخش کرردیک آب جانکه اسامف منو جده هم یخش کرگن اکم 2019 یلگه بزر ایجمز باریده آب تکم بلم شخصا شو دوست دیگن قشبمی یخترب قلو دلی o'zlarini fikrlari keyin meni fikrim birga bo'lib shu 2019 yili bitta chiroyli konsert qilmoqchi edik endi bu inshaalloh qiyomatga qoldi ilohim hech qachon kasal bo'lmanglar omon bo'linglar doim sizlar uchun xizmatda beminnat bo'lsin sog' bo'linglar har doim mana shunaqa kulish shart degan mana shunaqa chiroyli davrlarda har doim ko'rishib turaylik yaxshi kunlarda umri jonlaringiz sog' bo'lsin jannat makon go'zal yurtimizga ko'z tegmasin baxtimizga doim sizlar omon bo'linglar rahmat boringlarga shukur o'zbekistonda xizmat ko'rsatdik ko'rsatdik deb turgan san'atkor Abdulla Qurbonov sog' bo'ling sog' bo'ling ustoz ruhi qo'llasin sizni sog' bo'ling zamonamizga ko'z tegmasin tinchlik xotirjamlik zamonda sizlar bilan yashayapmiz zamon kimniki yoshlarniki shu yerda o'tirganlarni hammasini bola chaqasi bor hammasini nevaralari bor voy mazada hozirgi yoshlarga hech balo kerak emas hech balo sevgi muhabbat hammasi bir chakkada qolib ketgan televizor pulvizor kerak emas kompyuter bilan telefon bo'lsa tamom yoshlarni oshig'i olchi to'yiga kirdim to'yiga shunday qarasam to'rda kelin bilan kuyov o'tiribdi kelin bu yoqqa qarab telefonda shunday o'tiribdi kuyov bu yoqqa qarab shunday man tushunmay qoldim kelinni hamma qarindosh urug'i to'yxonada dugonalari ham o'sha yerda kuyovniki ham o'sha yerda kelin kimga yozyaptiyu kuyov kimga yozyapti aqlimga sig'dirib ololmayman bizani yoshligimizda bunaqa telefon telefonlar yo'q edi biz shukr qilib yashirdik kattalar esinglardami xonadonga kelib haligi davlat qo'yib berardi qivir chiqir qivir chiqir qiladigan telefon bo'lsa baxtli odam edik bo'lmasa yuraverardik qo'shniniki chiqib telefon qilibke ani qo'shnilar qarachi telefonni ishlayaptimi qo'shni ham yaxshi edi oqibatligida qachon chiqsang telefonimizni uzib ketishdi deyaverardi yaxshi edi hozirgi bolalarga telefon kerak o'zimizda ham ana bola chaqa dada deydi 10 yashar o'g'lim kelib qo'l cho'ntagida turib olgan dada deydi ha desam sizlarni yoshliginglarda telefon bo'lganmi iPhone deydi man aytdim yo'q bolam bizlarga nasib qilmagan unaqa davrlar sizlar yaxshi davrda yashayapsizlar kompyuter bo'lganmi sizni davringizda man aytdim yo'q yo'q bolam bo'lmagan internet bo'lganmi yo'q yo'q bolam instagram bo'lganmi yo'q yo'q to'xtab tur instagram bo'lmaganu 100 gram bo'lgan lekin desam noutbuk bo'lganmi deydi man aytdim yo'q desam o'g'lim qarab turib dada dinozavrlarni ko'rganmisiz deydi o'zbek san'atida shunaqa xira pashshalar ko'payib ketdi na texlopos sepsang o'ladi na bilan u kley qo'ysang yopishadi u pashsha o'ldiradigan bilan ursang ham o'lmaydiganlari borda shunaqa ko'pa mana shu zolda ham bor sizlar qalin kiyimlarda bo'lganinglar uchun sezmayapsizlarda shu yerda ham bir ikkita pashsha uchib yuribdi xira pashshalar pishta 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 dada sekinroq dada sekinroq chi radarga tushasiz radarga tushasiz radarga ha o'g'lim antradarim borku keyin geydan ham tanishim bor ikki xotin osh pishirar chipradali dali ichiga pashsha tushirar chipradali dali hamma xotin osh pishirsin chipradali dali ichiga pashsha tushirsin chipradali dali o pashshalar mazza qilsin vo dada men fonogrammada qo'shiq aytmoqchiman chiroyli ovozing bor fonogrammada qo'shiq aytmoqchiman pul tikib homiylik qilasizmi yo duo qilib omad tilasizmi oq qilaman
fonogrammada qo'shiq aytsang oq qilami? Jonli ayt, joni borish jonli aytadi, joni yo'q fonogramma. Ye? Jonli aytadiganlar mana shu barmog'imga sig'adi sanasam. Kim? Sher, Jahongir Arslon, Adham Bo'ri, keyin men Tishapasha. To'rtta bizga. Oxirgisiga ishonish qiyin dedi. Nega? Buni isbot qilish kerak. Jonli aytishim kerakmi? Ha? Ayta bilaman. Ayta. Aman aytaman. Kulgan ko'zu chehrang bilan jodulading pashamani. Aytgin tanishdaysan o'zing qaylarda ko'rganman seni. Aytgin tanishdaysan o'zing qaylarda ko'rganman seni. Bo'ladi. Ha? Va. Nima bo'ldi? Ko'zimga chuvin kirib ketdi. Ehtiyot bo'lsang bo'lmaydimi, bola? Men senga aytsam, pashalar uchta narsaga e'tibor berish kerak. Nimaga? Velosipedchini og'ziga kirib ketishdan, radiatorlar orasiga kirib ketishdan, loboyga urilib pachag'i chiqib ketishdan. O'shalarga e'tibor bergin, tushundingmi? Aha. Ular qilmagan. Dada, ha, bu qornim ochib ketdi, bir ovqatlanaylik. Ovqatlanamiz. Ye? Sen boya qo'lingni yuvdingmi hali? Yo'q. A boya sen o'tkirga yopishding. O'tkirni ushlading sen, yuvib tashla qo'lingni. Odam ushlading-a? Ha, odam ushlading. Bo'ldi, men toza bo'ldim. Toza bo'ldimi? Shu o'tkirni bekor qo'ymadik-da o'tkirga yaxshilab. Ovqatlanishganmi? Ha. Yo, sal e'tibor qilmasang, uni mazasi yo'q. Rangi ro'yini ko'rmadingmi, sarg'ayib ketgan. Keyin ancha ozib ham ketgan. Mazasi yo'q, unga teginma. Ha, yaxshi ham qo'ymabmiz. Yo'q, boshqa ovqat izlab topamiz hozir. Atravleniya bo'ladigan keyin. Ha, atravleniya bo'lading. Ha, atravleniya. Atravleniya. Atravleniya emas, atravleniya. Wow! Mana shuncha ovqat. Restoran-ku, restoran. Butun urug' aymoqimiz bilan mazza qilsak bo'ladi-ku. Odamlar. Shu odamlarga men qoyil qolmayman o'g'lim. Nega? Bularni kallasi ishlamaydi bularni. Nega? Bilasan, bular chiroyli patalaq qilishadi, chiroyli bezaydi, million-million sarf qiladi, qimmat lustralarni ilib qo'yadi-da, o'zlari polda yashaydi. Shuncha qoyil qolmayman. Yuring, qo'namiz dada. Boshla. Ana yerdagi. Tush mana shu yerda. Men senga qarab o'zim aytiraman, kimga qo'nishdi, xo'pmi? Va! Opa qanasi bor ekan, qo'nayman. Unga qo'l nima qilasan, bizni oldin qo'nib ketishdi o'zi. Rang oqiga ishonma, qon qolmagan, ya? Ha. Ovqatlanishga iloji yo'q. Yanib tovar ekan, asal ekan, asal. Asal emas, bu yopishqoq qog'oz bu. Yopishmasang bo'lasan keyin ajralmay. Kimdir yopishib ham qopti o'zi. Ha, yopishib ham qopti mana. Assalomu alaykum. Voy, mana bolachaga qo'naymi? Unga qo'nma. U hali yosh, hech kim qo'nmagan unga qara. Toptozda ekan o'zi ham. Burni purni oqlayotgan bo'lsa qo'nsang bo'lardi. Qara, tozda ekan. Tegimma unga. Va xolamga qo'nay. Ye, o'lgin kelyaptimi? Xolamga qo'nib keyin choli kelib hassa-passasini nima qilmasin, ezib-bezib o'zingni. Kechirasiz. Yo'q qilib tashlaydi hassa biri. Yaxshiroq bo'liq qilasi bo'lsa qo'nib bir ovqatlanardimdi. Vo! Mana! Mana Fazlin akam yomon bo'liqda lekin. Shaqa qo'naymidi, dada? Qo'nsang bo'ladi, lekin Fazlinga menga to'g'ri kelmaydi. Nega? Chunki akam yog'liroqda. Menga yog' mumkin emas, men diyetadaman-ku. Keyin meni saxirman bu. To'g'ri kelmaydi, senga bo'ladi lekin. Ha, dada. Sahrim bor deysizmi, kecha Klara Jalilovaga qo'ndingiz-ku? Ey bola, men Klara Jalilova yaxshi aktrisa, yaxshi ayol, men uni muxlisman, shu uchun qo'ndim. Ovqatlanish uchun emas. Aytaman, yenam kerak. Yig'ishlar, yig'ishlar. Sizga qo'nishdan xudo asrasin, naklika qilib qo'yasiz keyin meni burib. Dadam! Lekin shuncha ovqat bor ekan, mazza qilardik-da, lekin bir mazza qilib aylanib chiqqanimizda. Ha? Deb kecha qaysi kuni qo'limga rasmingiz tushib qoldi, dada, sizni. Xo'p, oldincha ozg'in bo'lgan ekansiz, ha? Yo'q, ozg'in bo'lishdan oldin zo'r edim men ham. Ancha yetim bor edi. U payt men Anvar Sanayevnikida yashardim. Ha. Anvar Sanayev ovqatga shunday tushib qolsang, kosasi bilan surib qo'yardi. Kun bilan mazza qilib ovqatlanardim. Keyin enang kelib qoldi, vizillab uchib kelib qoldi. Enang sekin qo'zim qochishdan to'xtamadi. Keyin men ham quvishdan to'xtamadim. Shu uchta to'g'ri talabalar yotoqxonasiga kirib ketibmiz degan. Keyin o'sha yerda qolib ketdik.
talabalar ovqatga tushsang bir qoshiq ham olib qo'ymaydi. Shu yerda o'zing so'rib keyin qo'yaveradi. Semir bo'lam, o'sha payt ozib ketdim. Hozirchi? Ha, yaxshi bo'lib qolibsiz hozir. Hozir zo'rman. Hozir Hosila Rahimovanikida yashayapman. Bos, bos, qamchi bos. Ha, Hosila bos, bos, qamchi bos deydi. Men tandir jizni bosayotibman bu yerda o'g'lim. Ehtiyot bo'ling, Hosila kelib sizni bosib olmasin-da yana. Ya, ehtiyotkorman, ancha ehtiyot. Kecha shu kecha yomon qiynalib chiqdim-da men dedi. Haqiqatan ham baqirding, nima bo'ldi? Inqillab chiqding. Ya, ko'rmaysizmi, bir narkomanni qorini so'rib yashardim-ku? Ha. O'shani mel sop ketdi de. Kechasi bilan lomka qilib og'rib chiqdi, shunday dotlab chiqdim-da. Xumor qilgandi. Xumor qildi-da. Xumor tutgandi. Keyin orada bir Farhod Saidovni boshiga ham adash qo'nib qolgan deng. Ye? Bir oy qolib ketdim shuni sochini ichidan chiqarmasin. Ha, bir oy seni izlab topolmadim. Oxiri keyin izlashini topoldim bir bola qilib. Ha, och qolmadim lekin. Och qolmadingmi? Yaxshi ovqatlar bor ekan boshiga ichida lekin. Ha, yaxshi. Ancha ancha o'zgargansan, qara. Gavdalaring chiroyli. Lekin o'tkiram zo'r ekan. Oppoqqin ekan, shuni bir qolini so'rib ko'ray. O'tkirgan nima? O'zimizni barcha qarindoshlar yig'ida bittasini tarayapti. O'shanga boraylik. Ha. O'shanga boraylik. Shirayib kelganmi deyman-da. Kechirasizlar, sizlarga qo'nalmadik endi. Keyingi safar qo'namiz. Sizlar bizni taqmaylik biz. Keyingi safar qo'namiz sizlarga. Biz. Jon akajon, bizlarni o'ldirmang. Bizlarni o'ldirmang, bizlarni quvmang iltimos aka. Biz siz bilan qarindoshmiz, bilasizmi? Pashalar tomirda ham odamlar qon oqyapti akajon. Endi bola chaqa tirikchilik, endi keldik bir. Dadam, chiqib ketamiz. O'tkir, taniysiz bu yoqni? Taniyman. MTV showga meni olib chiqsin ayting. MTV showga olib chiqasizmi? Bu misol tikon tik qoladi. Bo'ldi. Olib chiqasiz. Keyin to'yimga ham gaplashib bering bu yoqni. Bo'ldi, o'zlari xizmat qilib beradi. Yaxshi. Yo'q. Pashalarga qarsak chamaydim odamlar. Ajoyib san'atkorlar, qahqaha guruhi, qarsagilar. Tohirbek, Sohibjon, sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat, xush kelibsizlar. Rahmat, sog' bo'linglar. Ba'zida xafa bo'lib ketaman-da. Avlodni davom ettirish opa-singillar sizlarni qo'linglarda. Shu chaqaloqni Alloh berganda chiroyli ism qo'ysanglar, odam yayrab ketadi. Lekin nimagadir qizlarni bir pog'ona yuqoriroq qo'yasizlar-da, o'g'il bolalarni sal pastroqda ko'rasizlar. Shunisi xafa bo'lib ketaman. Mana masalan, chaqaloq tug'ilib roddomdan kelganda, hali metrga yozishdan oldin uyda shov-shuv bo'lib qoladi. Otini nima qo'yamiz? Otini nima qo'yamiz? Kelin nimadirkin? O'cha kelinning mishi bor. Navara bizanikiyu. Otin nima qo'yamiz? Otin nima qo'yamiz? Qudalardan so'raymizmi? Qo'ysangchi, pas ziqnala. Otin nima qo'yamiz? Otin nima qo'yamiz? Qiz bola bo'lsa agar navara, buvilar o'tirishibdi-ku. Shunaqa chiroyli ismlarni qo'yasizlar. Qiz bolaga oldida gul yo dil bo'lsa tamom. Gulnora, gulchehra, gulrano, gulbahor, dilorom, dildora, dilrabo. Chiroyli ismlar ketaveradi-da. Yo gul yo dilda. Endi navara o'g'il bo'lsa qaynata bilan o'g'ilni chaqaloqni otasi faqat xursan. Ism qo'yishga kelganda u qayoqdi? Bir metalalomi? Bir hayvonmi dey? Bir o'xshamagan ismlarni qo'yishadi. Mani o'sha tug'ilganimda kallam bo'lganda buvam bilan buvimga qaraytardim, "Voy, normalroq ism qo'yinglar." dirdim. Mana qara ismni qarang, O'tkir. Yomon emas, ha? Zo'r ism, ha? O't kir. Kiri bor-da. Ishonmaysizlar, men shu konsertdan 2 soat oldin dushda edim. Lekin kiri bor. Mandagalar shu zalda ham o'tiribdi. O't kir, Shokir, Zokir. Bular hammasi nihoyatda iplos bolalar-da. O'g'il bolaga qo'yib yuborishadi-da. Qo'yib yuborishadi. Masalan, o'g'lim Murodiga yetsin deb. Nima ism qo'yadi o'zbekchilikda? Qanaqa? Murod. Normal ismi Murod. Mana bor ekansiz u. Opa, bor ekansiz Murod. Lekin Murodni ham o'ylab qo'yish kerak-da. Murodni misini olib tashang. Bola ismiga jismi monand bo'lish kerak endi u. Murodni misini olib tashlaysiz u.
Estağfurullah. Kızlarga indi çuraylı isimlerini koyuverasılar. Mesela ortağımı körüp kaldım. İki de kız verip tuhuda. İki de kolda kızını yeteyleyip geldi. Ben dedim, ooo iki de kızlıyım hep sanırım. Kızlar yine atını versem, kızlar da bana tanıştırıverdi. Bu katta kızımız Ruhsara Banu dedi. İsim mi karayın? Bir peyde patşalanı, balası ki koyul geneken. Hal koyama geneken bunu kızım mı? Katta kızım Ruhsara Banu. Ben dedim, katta kız olsun. Bu Ruhsara, küçükler az kimsem. Bu Ruhsara bu Setara. Setara? Xudodan so'ra, xotining yana bitta qiz tug'sa otini gitara qo'yasan dedim. Mabodo to'rtinchisi o'g'il bo'lsa baraban qo'y. Chi deysizlar, oilaviy ansambl bo'ladi. Men ismlar haqida bekorga gapirayotganim yo'q. Ismi jismiga monand bo'ladi bola. O'g'ilmi, qizmi, umri bilan bergan bo'lsin Alloh. Umri, rizqi, nasibasi bilan bergan bo'lsin. Ism qanday qo'yilishidan qat'i nazar boltavoy qo'ysa shu qars deb chopadigan bo'lsin. Teshavoy bo'lsa shu yopishgan joyini yulib oladigan bo'lsin. Bu haqda men bekorga aytayotganim yo'q. Sababi hozir sahnaga biz ustozimiz, Obita teatrining ajoyib aktyori, so'z ustasi qiziqchi akamiz Boltavoy Toshmat taklif qilmoqchimiz. Xush kelibsiz Boltavoy aka. Rahmat. Hozir meni rosa mahtadi shekilli, metalolom dedi, Boltavoy dedi. Ko'pchilik mendan so'rashadi, Boltavoy aka, sizni xotiningiz qanday chaqiradi dedi. Между прочим, erkalab chaqiradi. Meni kuvaldam deydi. Mayli. Gap ismda emas, gap yaxshi inson bo'lishda. Sog' bo'linglar. Men hamma otlarni periodam qilib ko'rganman-da. Boltavoy eti o'rchasiga period qilsangiz, topor bo'ladi, teshavoy kapka bo'ladi. Точный бу, точный. Qahramon giroy, ergash zamnoy. Eng opasniysi bor ekan. Sarkovoy aka deydi. Kazyol. Tuyoq aka deydi. Toba. Haqiqatda o'g'il bolalarga qolganda shunaqa deb aytishadi-yu. Endi qizlarniki ham ja. Zo'rlari ham bor. O'g'iloy. Bratan. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Bu hazil. Men sizlarni hammanglarni I love you. Chet elga borganda albatta bir narsa o'rganib kelasiz-u. Men chet elga borsam, ayollarimizni taqqoslab ko'raman. Xudoga beadab shukr, bizni ayollarimizga o'xshagan chiroyli ayollar dunyoda yo'q. Aqlli ayol dunyoda yo'q. Men hammasini tekshirdim. Daha tavba o'zbekning ayolini yaratganda ham Alloh 33 xil soch bilan yaratar ekan. Sanab ko'ringlar shu masalalar zalda. Erkaklarda 3 xil. Qora, oq, kal. Men Amerika, Amerika nima u? Bizani ayollar baraka topsin. Mashina haydaganda o'zbekning ayolidek akkuratni haydaydigani dunyoda yo'q. Mana erkak odam mashinaga o'tirsa, eshigini ochadi, oyog'i bilan tars etib kirib keyin poq o'tiradi. Ayol kishi ikki dunyoda bunday qilmas ekan. Ayol kishi eshigini ochar ekan, birinchi o'tirar ekan. Keyin oyog'ini qoqar ekan bunday. O'tirib eshigini yopib, oyog'idagini yechar ekan. Damashni tapichka kiyar ekan. Keyin oynaga qarab. Der ekan-da, mashinani zavod qilish kerak-ku. Voy bo'lsin, uyda kalit qolib ketibdi der ekan. Keyin qaytadan chiqadi-da. Baribir men sizlarni yaxshi ko'raman. Baraka topinglar, sog' bo'linglar, boringlarga shukr. Ayollarimiz bor xonadon baribir boshqacha bo'ladi deb bizning ayollarimiz. Qarang, 35 sekund yonadi O'zbekistonda, Toshkentda ayniqsa svetofor 35 sekund yonadi. O'zbekning ayoli 35 sekundni ichida makiyaj qiladi. Telefonda gaplashadi, yana bir ikkitasini qarg'ib ham qo'yadi deb. Oldinga qara, og'zingdan qoning kelgur deydi-da. Keyin eng qizig'i ikki dunyoda ham agar zo'rlasangiz ham o'zbekning ayoli hech qachon ibolaydi. Erkakni quvib o'tmas ekan mashinadan. Bittasi ham quvib o'tmas ekan. So'radim, nimaga abgon qilmaysizlar desam, voy bizni jinnimiz, mana ahmoq chuqurga tushsin, abiyaz qilaviz deydi qarab. Qarang fikrini.
Bitta mashina ketayotgan ekan, orqasidan ayol sekin mashinada ketyapti-da. Qayerga borsa ham oldidagi to'xtaydi-yu. Oldidagi mashina to'xtagan ekan, orqasidan boyaga ayol kelib tars etib mashinani uribdi-da ayol kishi-da. Uni psixologiyasi boshqa. Shunda mashinada shubha erkakka qarab, "Mulaka, miyiz joydami? Ko'cha ko'chaning o'rtasida ham to'xtaysizmi? Chirog'ingiz yoq, to'xtasangiz o'lasizmi?" degan ekan boyaga erkak o'zi kelib qopdi-da. "Sinim, a garajni ichiga kirib to'xtadim-u?" degan ekan. Shu darajada. Haqiqat turas. Zo'r bizni ayollarimizga gap bo'lishi mumkin emas. Mana aytib qo'yay sizlarga. Erkaklar eshitib olinglar, ikkita quloqingizga ikki dunyodan o'zbekni ayolidan pul bekitma. Foydasi yo'q. Qaysi teshikka tiqsangiz ham topadi deb. Lubo joydan topadi. Lekin o'zbekni ayoli bekitgan narsani itam topolmaydi. O'zi ham topolmaydi. Hozir qo'limda turuvdi. Hozir qo'limda turuvdi. Men uni yo'lini topdim. Ayolni bekitgan narsani ham topsa bo'lar ekan. Kecha soat 2 da turasiz, ozgina paxta olib, meditsinski paxtani olib yondirib tutatingda ayol kishining oldiga bordi, burniga qarab pashar desa yugurib borib bekitgan narsasini olar ekan deb. Uy yonsa yonsin, kul bo'lib ketsin, pul kerak deb. Jigardan bo'lgani to'g'ri, ayolning jigaridan bo'lgan bu narsa. To'y qildik. To'y qilgandan keyin xotinim inasinikiga ketdi. Bir ko'rib kelay deb. Bilaman-ku, 500 dollar bekitib qo'ygan. 3 kun qidirdim. Akam kelib qoldi. "Nima qilsan?" dedi. "Xotinim pul bekitganida topsak 100 dollarni sizga beraman" dedim. "Aka-uka, ahmoq, 4 kun qidirdik." Topamadik. Keyin yangammi, keneyimmi aldadim. Keney dedim. Xotinim bitta ayolga bir material yetgan ekan. Shu pul kerak bo'lsa, yangingizga aytsangiz, itadi qattaligini dedi. Men durak o'sha joydan 10 marta o'tibman. Yo'q, bilmayman-da. Hoy ishoninglar, hoy ishonmanglar. Beshingni ichiga bekitib qo'yibdi. Qatga qo'yadi, beshingda qatga qo'yadi, sinim qatga qo'yadi. Qatga tuvakka maladets eridan pul o'g'ilagan xotin to'chini aytadi tuvakka deydi keneyimmi miyasini anaqa qarang etti qattaligini de voy tovba tuvakka ham qo'ymabdi pulni burab burab sumeyni ichiga tiqib qaniydi uni chiqarsam siltabam ko'rdim Tashlamam, ichiga suv quyib ko'rdim, bo'lmadi. Keyin nima qilishni bilmadim, sindirdim sumeyni. Oldim pulni. Xotinim kelib, uydagi ahvolni ko'rib, dadasi o'g'ri urdimi, uydimi bo'ldi dedi. Men aytdim, pul kerak edi, pul topib oldim dedi. Voy, shu sumeyni ham sindirishga uval qilmadingizmi? Bunda og'zingizga olib, puf qilsangiz chiqadi-yu dedi. Sağ bo'linglar, sağ bo'linglar. Imom boy bo'linglar. Endi boshqa temaga o'tamiz. Bilib qo'yinglar, dunyoda 3 xil boy bo'ladi. 3 xil bo'ladi boy. Hammasi boy bo'lmaydi, 3 xil bo'ladi. Bittasi milliarder. Milliarder deb puli qanchaligini bilmaydi. Birovlar pulini yurg'izadi, ularni milliarder deydi. Millioner deb kimga qarz bersa yozib qo'yadi. Nech pulga binasa olsa yozadiganlarni millioner deydi. Boy deb bilasizlarmi kimga aytadi? Boy deb hammani pulini to'plab bankka topshirsa Ahmad boy bo'ladi. Qaysi miya yetdi ya shu 1 so'm to'lasam 10 so'm olaga. Mana olasan 10 so'm. Nu durak. Amerikada Ford degan milliarder bo'lgan, milliarder. Mazasi qochib qopti. Doktorlar nima qiladi? Shuni qonini olib tekshirsa, 4-guruppa otritsatelniy qon ekan.
bilib qo'yinglar, doktorlardan so'ranglar ishonmasanglar, men to'g'ri gapiraman. Bunaqa qon 10 millionda bitta bo'ladi, yo eshakda bo'ladi, u ham o'lib ketish kerak edi. Kim? Amerikani qidiribdi, yo'q. Xitoyni qidiribdi, yo'q. Hindistonni qidiribdi, yo'q. O'zbekistonga kelganda so'rabdi, qancha xalq borsa 34 million debdi, ha, bular bir-birini tanisa kerak. Davay, tekshiramiz. Qarasa, bitta eshakda otaxon ketayotgan ekan. Otaxon 1 minut. 1 minut. Shunda qoningizni tekshirsak bo'ladimi? Sen o'zbek chol deb aytadi. Tekshir debdi. Shunda qonini olib tekshirsa, Xudoning qudrati 4-chi gruppa atritsatilni ekan. Voy, otaxon. Xudo berdi sizni bizga. Amerikada bir badavlat odamning mazasi yo'q. 1 litr qon bersangiz 1 million dollar pul beradi degan ekan o'zbekdi. Pulini berdim. To'xtatiring, otaxon, sizni qoningizni Amerikaga olib borguncha achib qoladi, o'zingiz olib boraveriz debdi. O'zini olib boribdi, bilib qo'yinglar, Amerikaga borganlar biladi. Amerikada balinsa bo'lmaydi, gospital bo'ladi. Gospitalda fort yotganmish, bitta kalavat bo'sh, otaxon yotingsa tofa. Pulimni berdi debdi. Yo, otaxon, hozir o'lib qolsa, sizni qoningiz itga ham kerak emas bo'ladi, bildingizmi? Bo'lmasa bo'lmasin, ber pulimni debdi. 1 million emas, 3 million dollar pul beradi. Beringsa yo'dirmishdi. Nimaga yo'q deyapsiz? Otaxon degan ekan, bilib qo'y bolam, bu qon o'zbekni qoni. Hozir mamini ichiga kiradi-da, u ham o'zbek bo'lib qoladi. Ana undan keyin boshlanadi. Ertaga beraman. Bugun pulim yo'q edi. Mendan qaytmasa Xudodan qaytsin deb bermaydi. Ana bu o'zbek. Haqiqatda. Endi jinday maqtanchiqlik odatimiz ham yo'q emas bor. O'zbeklar sal maqtanchiqroq bo'ladi-da. Bittasi ot topdi, 1 million dollarga ot topdi-da, hammaga maqtanamish mana. Minadigan bo'lsa, mana shunaqa tulporni menga, xo'pmi? Mening yurganim hachir bo'lsa kerak. Buyoqqa, mana menda ot olgan olsang, seni oting aravaga qo'shilgan. Erkak odam aravaga qo'shilgan otni minmaydi. Mana mana shunaqasini minadi, turishini qarang. Mana mana qo'tdi kanaga, endi ko'z tiydimi? Boyiga ot tashib berdi-yu. Qo'rqib ketibdi, ey Xudo. Qarzlarni quvolanib 1 millionga olganligi. O'g'lim bor, mol doktorga bor. Yugur. Mol doktoriga ketibdi. Mol xonada turgan qo'y otga rahmi kelibdi-da, ey ot debdi. Men u doktorni bilaman, kayib yuradi. Hozir keladi-da, so'yib yubor deydi san. Turondingdan deb tura olmabdi. Doktor kelibdi, haqiqatda kayib. Qarabdi-da, mana shu dorini chelakka solinglar-da, suvga aralashtirib, 3 kun beringlar, 3 kundan keyin kelaman. 3 kundan keyin dori bergandan keyin kelyapsa, qo'y yana tiliga kiribdi. Ot turdibdi, hozir seni so'yadi-da, go'shingni tilim-tilim qilib tuz tiqadi. Tur degan ekan, ot qo'rqib ketib, lang etib turgan ekan. Otni egasi xursandmish, zo'r bo'ldi. Doktor, avvalo Xudo, keyin sizni doringiz otimni zo'r qildi, qo'y olib chiqib so'yvoringlar degan ekan-da. Mana bu yerda ota-onalarimiz o'tiribdi. Endi sizlarga o'tamiz, sekin-sekin-da. Bilib qo'yinglar, o'g'il qizni uylantirganda shoshmanglar. Hozir ko'pchilik shoshib qolgan. Voy, palonchining qizini olib ber, do'mboqqina ekan. Palonchi qizini olib ber, chaqqongina ekan. Voy, palonchi xonning qizi uni otasi palon joyda ishlar ekan, olib ber deydi. Bunaqa qilmanglar. Kim Xudo xolasi o'g'il qizini yo turmushga bersa yo o'g'lini uylantirsa, muchaliga qaranglar. 12 ta muchal bor. Bekorga musulmonlar 12 ta muchal qo'ymaydi. Lekin bittasi xonadoningizga payzi barakot olib keladi. Qaysi biri? Qaysi tovuq? Yo'q. Chayon, vot malades. Yo'q. Kim nima? Nima? Qaysi qo'y deyapti? Vot qo'y, malades. Voy opajon, malades. Qo'chqor akam yaxshi yurtdilamish qilib. Qo'y muchali olinglar, yuvosh bo'ladi. Etganingizni qiladi. No qo'ylarning yomon odati bor. Yeb turib maridi padar la'nat. Tovuq yaxshi. Kim kelin olsa tovuq olsin. 7 xazinani bittasi. Faqat restoranga olib bormanglar. Restoranga olib borsangiz, oldiga ovqat qo'ysangiz, yemasa ham titib tashlaydi. Yemaydi, titib tashlayveradi-da. Ilon yaxshi, ha? Ilon. Bormi? Bormi? Ilon bormi? Yes-da. Vot, Kobra Zaharovna.
İlan yaxşı. İlanların adetleri var. Kıyanda erkek adam uzun yokatmasın. Deriz sinneğini koluğa alıp. Baksın göğe gitmiş bu kadar. Hatta şuna kama diyeyim ben ha. Tuğ için. Diyor. İt vafa. Hatın cepa. Eğer kim mi hatınını mücelle it bulsa erkeğiyle. Üye elbette bir nesil kurtarıp geliyorlar. İşini aldı duruyordum hem de kılıp. O şimdi şunu kursat edeceğiz. Mah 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 mah. Mah size sırası spalniğe kire dedi. Eğer mah demeseyiz işini aldı. Kuradı. Kuyan yakışı. Kuyan. Var mı kuyan var mı? İçeride en zoru kuyan. Yeş. Vot kuyan. Vay berekelle. Kurup ne alın sinimiz. Vot. İçeride en zoru kuyan sinim. Bir yılda iki metre tokadigen adetler var. Zor. Lekin çıçkan abermen. Vay. Vaziyem okşarken. Çıçkan abermen. Çıçkan erkeğlerine zavallı buladı. Çoğun tekini yedin mi teşhik taşıydı? Meşten kiradı, Mehmet'ten çıkıp getirdi. Siz miyiz katizge kırıp getken diyem. Atmış Ali Akşı. Apacan kelim bara, kelim bara. Neşte kelinden neşte? İkide uydu, yuvara peyka, vay maladiyiz. Siz de ki, ikide, kim de kup? Apacan siz de ki, neşte? Üçte, balladan neşte? Tokusta, astagfirullah, la ilahe. Ama kim işgeyen borgen bilen? Ya üde oturgen. Açın kulizi, ilahe amin, açın kulizi, ilahe amin. O şu üçte gelinge yine bir 50 yıl Huda halesine azab verip yürüyor. Allah Allah. Ot müçeli olayın, apacan, kelin asayız, ot müçeli olayın. Çakın buladı, bozarlaki çakın çakın varıp geledi de. Zor buladı. Ot en içinde zor ot, kaynanasının sözünü iki dünyada bölmüydü. İşleyip duradı ki, ahırda kaynanasının yüzüge karayıp durup, dedi. Maymun, vot. Maymun, vot. Maymunla çakın çakın buladı. Dedes kriyayı çuvarın, arkan tor çuvarın deyip, özü salbelege çıkıp et kalan. Fakat erkekler hiç kaçan maymunla hapa kımaylar. Maymunla hapa kısaylar, uyatsız joylarını kursat dedik o da. Nogara çaladı oynayısız de. Yine bir tas kaldı. Yolbars. Yes. Var mı yolbars var mı? Vah. Vat apacan. Yine kanı. Vat. Yolbars. Vat. Bıttı kupa kan. Hayvanat bağı geldim şekilde. Yolbarslar zor buladı. Apacan. Yolbars. Ben şu an mesela tekşirip kuruyla. Yolbarslar pulga yakın buladı. Biznesmen buladı. Tillen arsalarını yakış kuradı. İng muhumu köçede çırali çırali erkeklerini görse kuzunu kısadığın adetleri hem var. Bülana hamması hazır. Lekin bilip koyun ota anası dua kıyanı yine bahtlı olarak. İlahiyemiz hammamız farzantlarımızı dua kılıp üçlerinin bahtını, kamalını görüş hammamızı nasibi roza eylesin. Sağ olun. Saç hürmeti. Sağ ol eyle, sağ ol, rahmet, sağ ol eyle. Akamız, ustaz sanatkarımız, söz ustası Baltavay. Baltavay, taşmadı. Rahmet Baltavay'a, sağ ol eyle, sağ ol eyle. Aziz teletomoşabiller, sizler Milli Telekanal'da külü şart korsatuğunu koru yapsınlar. Halatı sal tanıklı bu se duvet bir yapşad. Kilishken çırağı diğitleyen bir şekilde kop kitaddi. Aktör bu se, artist bu se, hanandı bu se yapşu alışad. Ben kurdum, ben turum ben. Panorama kine tattım diye de başlangıç kastım şimdi gelas tülen ki yuvalım. Saçlarını kulat ki yuvalım. Branta kız karam yaptı. Lekin bunda karsam poçka poçka kız. Sancar, Sancar. Dip Sancar şodiyip ki karam yapşu at. Bir kitası orasından Borya, Borya dedi. Ben dedim Sancar mı Borya mı? Desem lakabı Borya. Lekin ozu Sancar Şadiyip eken.
Rahmat ustoz. Sanjar. Assalomu alaykum. Shodiyev. Rahmat. Sizlar rosa maqtab. Rahmat. Rahmat ustoz. O'tkirganmiz. Qarshilayman. Assalomu alaykum aziz onajonlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz aka-ukalar, boringlarga shukr. Qarsak chamoqchimisiz sizlar? Bemalol qo'ying. Endi qarsak so'rash uyatda, chunki bu yerda video kamera turibdi, shu uchun qarsakni so'rab turmaymiz, kirishib olaylik. Biroq desa qarsak chalib qo'ysanglar bo'ldi. Sizlarni o'tib ketgan bayramingizlar bilan chin yurakdan tabriklayman. Qanaqa chiroyli. Kirib kelayotgan mana shu bayramlar barchaga muborak bo'lsin. Mani tabriklasanglar bo'ladi. Bir kunda ikkita o'g'illik bo'ldim. Xudoga shukr, ikkita xotinim ham normalni. Albatta hazil, boringlarga shukr. Kulgini hozir ko'p qiziqchilar, ustozlar chiqishdi. Kulgini ham turlari ko'p bo'lar ekan, har xil kulgilar bo'lar ekan. E'tibor berib turasizlar. Bitta hikoya gapiraman, so'zimni bo'sh harfi hammasi, qancha so'z gapirsam, bitta harf bilan boshlanadi. E'tibor berib turinglar. Buni ko'p joylarda ishlatganamiz. Qancha so'z gapirsam, so'zimni bo'sh harfi bitta harf, ya'ni B harf bilan boshlanadi. E'tibor berib turasizlar. Bo'lmasa boshladik. Bittasi boshlabdi-yu. Bahrom bilan boqqa qo'y, boqqa boradi, boqqa borsa bahaybat bir buqa bo'shalib, bog'dagi bedani bosibdi. Bular buqani belidan, boshdan, boldirdan bog'lab, bog'dagi bodomga boylashibdi. Bu bo'lmadi, bir-biriga bog'lanmagan. Bizniki butunlay bir boshqacha. Bir boy bo'ladi. Boyni bitta-bitta bolasi bo'ladi. Bola ham bo'ladigan, baqvat bola bo'ladi-da bu bola. Boy bilan birga boqqa boradi. Boqqa borsa bog'misan bog', bahaybat bir bog' bo'ladi. Bog'da 5ta bedana bo'ladi. Bedana boyniki bo'lmaydi, birovniki bo'ladi. Bola buni bilmaydi-ku. Boy bitta bedanani boshdan bog'lagich bilan bog'lab bolaga beradi. Bolaga bersa bola bedanaga bug'doy beradi. Bedana bug'doyni biladimi? Bilmaydi, bilasizlarmi, bilmaysizlarmi, bilmadimu? Bedanaga bedani bo'shini bersa bo'ladi. Bug'doy bo'lmaydi. Birdan bog'da bu burchakdan bir boboy baqiradi. Bedana boboydiki bo'ladi. Bola baribir bolayu. Bedanani boboydan berkitadi. Berkitgan bilan baribir bolam bashirasdan bilinadi-yu. Bobo buni bilib, bolam bashirasdan bank bitta beradi. Bola beshik bo'ladi. Bratalar, bratishkalar bilimli bo'laylik. Bizda bobolarimiz, buvilarimiz bular barchasi bilimli bo'lishgan. Bular bizga bilim bergan. Bilim borligidan bidirlayapmiz. Bo'lmasa bidirlamasdik. Bobolarimiz bor, Boburlar, Behbudiylar, Biruniylar bilmasang bor bibliotekaga. Boburnomaga bo'lsa bular barchasi berilgan. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Braziliya borganlar bormi? Bormagansizlar, borgan bo'lsanglar, Bo'ka, Begavot, Buxoro borgansizlar-da. Braziliya butunlay boshqacha, basseynlar, bilyardlar boshqacha bo'lgan bilan bu Braziliya baribir bizni Buxoroda bo'la olmaydi. Biz bir bo'lsak, biz biriksak, bizada baraka bo'ladi. Men yaqinda she'r yozdim hazirlikda. Chuqurroq she'r. Mavzu izlab she'r yozdim. Rasa aqldan ozdim. Mavzular ko'p, do'stlik, urush, uy buzish, qayta qurish, kimdir kimni kutgani, kimdir inon yutgani, yo hayotda to'qligi, yo sevgini yo'qligi ishlatmasdan ko'p aql, qiziqarli, ham ma'qul bitta tema bu faqat achinarli muhabbat deb bu sarlavhasi bu. Muhabbat ham xor bo'ldi. Dunyo ko'zga tor bo'ldi. Yor o'zgaga yor bo'ldi. Ismi edi Subayda, hozir yashar Dubayda. Yonginamda yurgandik yorab, uzun sochlarini ro'molga o'rab, bugun ortingdan qoldim-ku qarab, bekor ketib qolding Zubayda. Nima qilasan? O'sha eski Dubayda. Uyinga sovchilar kelsa Zubayda, onang qaybet bilan aytar qizim Dubayda. Tezroq qaytgin aprelda, mayda, uyinga qolmasan qaytgin Zubayda. Sochlarini o'rarding mayda-mayda, uzun atlas ko'ylaklaring qoldi qayda? Ey Zubayda, Zubayda. Bo'lmasan ya Dubayda. To'g'rimi? Bir choyxonada tursa, choyxonada shunday tursa, bitta bedana pitpildiq, pitpildiq sayrarsa, bedana zo'r ekan-a, deb bedanani toshkinga olib kelibdilar. Bir oydan keyin qarasa, bedanani patlar oldiga chiqib, pitpildu. Va pitpildu. Nima aytganimiz? Bu g'alati bo'lib qoldi bedana. Deb bedana Namanganga borishibdi. Boradan keyin bedana ham kanadaga ko'shib qolibdi. Shunday turib, pitpildi uni. Pitpildi uni. Deb tursa, bedana vasi dahshatda bu. Deb Buxoroga olib kelishibdi. Boradan keyin bedana shu Buxoroda turganmiz. Aka pitpildiq. Desa, maya qara debdi, eng qiyin sheva bu Xorazm. Xorazmga boraylik. Xorazmga olib kelsa, bir kun o'tdi, bedana sayramasmish. Ikki kun, uch kun, bu sayraydimi desa, bilmadik debdi. Bedanaga shunday qarasa, u yoqqa o'tib, ina,
Ve kutup ina demişti ahırda şuna turup e paka pak demiş o. Köpçilik şairlerde, aşırlaşılarda bilirsiniz. Toşkin'de icat kılıp yazıp ahırda şairler bir boş. Uzumumu almışmayım ben Toşkin'in yazıp koyadım iyi. Ya bu mesela uzumlu kışlağımda arkadaki suge deyip koşuşları kuyulup koyadı. E hapız, Muhammed Yusuf'da yapar. Seni yazgen şiirinde kışlağın bir boş uzumam vermeydi. O aşırlaçı. O aşırlaçı, sana etken aşırlanın kışlağın bir kere kertçikeyen vermeydi. Sen hapızdı, hapız kıyan, sen şairdi, şair kıyan Toşkin'in asanasını öp deyip. Ben bunu ispat kıverişim gün salondan en ahırgı Rus'umdaki kaptivanı öp çık koyun da kapkara kılıp 16 milyonu kapkara kılıp boyap 3'te 7'ni takıp 3'te 1 kıl o koyup şu boştaki birinci harfçası var onu al bir bitti adası birtin de yanınızda bir de kızıl teki oturup da 136 nam ver nekin boşu normal onu aldı da avtaret etti bu. Doğru mu? Ders Toşkin gelip orta o Toşkin ki gelip anca o bir iki oy bulup Toşkin canı şuna kadar urganı oldum dese kına kılıp şuna kadar yapıraman Toşkin'i gelip siz miydi? Dese yok ya yapırcı dese ne bak yapıraya? Yok okul gelip nasıl yapırcı siz miyim? Dese hama gel bulu uğradın bulu uğradın. Ma uluğ bu lan dese ya ya Toşkin canı ki uluğmaz. Ulu. Ha uzur. Ma ulu bu lan balıkka borun dese balıkmaz ki. Ballu. Uzur, ma ulu bulan, balıkka bordu, balluğa bordu oldum da ayık çıktı ise ayıkmaz. Ayıyo. Oo, ama ne olur burla yu? Ayıyo. Karasam oyağım teydi yumuş onlarsa, ne mi iken dese? Ne mi iken? Müşşu. Ma, maşitte nasıl yedim ha? Hatını da, eriden korkmaydı gen, yani burant ayolam korkmaydı yüzü. Korkmaydı gen burant ayol bulmuş yerde. Meşik çıksın. Ya yap koymayayım ben. Eriden korkmaydı gen bitti bu semşerde ayol bul mu? Kim? O? Kelin, kelin. Ya yap koymayayım ben. Kelin ister ki. Karşı çalıp koyuyla bitti. O? Ya çıkayım apa indi. Ya ya. Bitti karşı çalıyla yok. Bir de karşı çalıyor. Kelin, kelin hoppa. Yok, kursatı o da işin sebebi miydi? Yiyip koymayayım biz kelin. Kelin mi tabi hazım? Karşı çalıp koyla, o mana. Maşı kursatı gidip, çıkayım deka, ana. Maşı evden çıkayım, bu şimdi ki ben. Yok, yok, kelin, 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 sahnada, kelin, kelin. Bir de karşı çalıp koyla. Yuray Dibit'le bana çıktı. Ana. Oo! Kelin mi, onu mu yürüp onu mu? Kelin, assalamu aleyküm, bir de karşı. Ana şimdi karab durun. Hatınıdan korkmadığın erkeği bulmuş yerde. Meşik açıksın. İyi. İyi, öyleyle iyi. Yok, sıra yakışı işitmedi, yeti bor mu yaptı? Hatınıdan korkmadığın, bitti bu şeyin erkeği bul mu? Yok, ma kim? O, müzik, kelin, karşı açar, o, kelin, kelin, kelin. Müzik. Ana. Oh. Bak, denem gavdalıyor ki, ne kırayım diyor. Man, yap koymayayım ben de bir tane nasihat etmek için ben kelim de karşı yapıyorum ana. Assalamu aleyküm. Yakışı mısınız? Kayırdınız? Horazım'a. O Horazım'a canlı mı? İsminiz ne mi? Murat. Murat. Makkı mı? Makkı ha? Horazımda lakap var. Eğer Muzaffer bize mızı, Zapar bize zappı. Kahraman bize kakkı. Murat bize makkı. Tolkun bize takkı. Şunday. Oh, şunday. Oh. İsminiz miydi opa? İsmi? Ah. Şahide. Şahide Khan. Oh, mani kibar gide. Bir de koşuk et verim. Hatına kutmayışsa. İvan Vasiliç dedi kina bulardı. Hele ki uşanda şah durup kopaylar mana sizlar shoh shoh qaro ko'zim sizlarga tiraylimanmi deganda bitta qo'shiq aytganda shoh malikani qo'llaridan ushlab
Bunday aylantirib o'ynagani. Mana siz shoxsiz-da. Mana Marusha. Bitta o'ynab berasiz. Mayli, o'sha qo'shiqni aytib beraman. Maylimi aka? Hova? Yo'q, hova yo'q dema. Qo'rqmay chiqdingiz odamlar sharmanda qilmang. Qo'lingiz qaltirayapti o'zi. Nega qaltiraydi? Bilmayman, ustasam qo'lingiz qaltirayapti o'zi. Qaltiramaydimi? Mana qaltiramasa bitta o'ynab berasiz, maylimi? Xorazmda faqat mazgi, mazgi deyman, lazgiga o'ynaydi-ku. Bitta o'ynab berasiz, maylimi? Mana qo'lingizga, opa, bitta o'rtaga. Keling, opa. Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Yo, bilan. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, столько лет. Где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Сколько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, был за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Мне напрасно было. О! Огер! Елега Йотов, а! Пришло, ты сбылось, и не жди ответа. Без тебя, как жилось, не на свете этом. Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь ни была. Лишь бы все, это все, не напрасно было. Вдруг, как в сказке скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Сколько лет я спорю с собой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Рахмат! Рахмат, рахмат, рахмат. А бу қалтырайыз. А бу ёқ билан ойнасыз керек, ман билан ойнайсыз-ку. Ёшлигдан ча ойнамаган экансиз-да. Эркак киши ойнаб туриш керек. Эркакка ойнаш керек. Ёқ, рақсга тушиш керек дейман-да. Ана энди аппетит очдиз, уйга бориб секин овқатланиб, а? Maza qilib turasiz. Uzr endi opam, boringizga shukur. Hammasi hazil. Hazil, bilib-bilmagan gaplar uchun hazil. Boringizga shukur. Endi san'atkor ham bir odamday gapda. Jo odam emas-u. Odamday gap. Ustozimdan so'radim, artist odam emasmi desam, yo'q, nima uchun? Odam zooparkda maymunni tomosha qilish mumkin. Ayiqni, filni. Odamni odam tomosha qilyaptimi? U odam emas-da u. Hayolinglar surishdan, oyoqlar yurishdan, yuraklar urishdan hech qachon to'xtamasin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Rahmat, bitta. Sanjar Shodiyev. Salomat bo'ling. Rahmat. Gap so'z bo'lish mumkin emas. Qalani qizil ko'ynaylik. Bittamiz. Aka qanisiz? Qanisiz? Ha, sağ bo'ling, sağ bo'ling aka. Sağ bo'ling akajon. Boringizga shukr. Shuncha odamni orasidan yurak yutib shetga chiqdingiz. Sağ bo'ling aka. Aylanib tuzalib keting. Rahmat. Sağ bo'ling, sağ bo'ling.
Bizni qadrdonlarimiz, do'stlarimiz mana shu kulish shart ko'rsatuvi boshlangandan ustozimiz birinchi sonini qilgandan yollarda turgan jigarlarimiz bor, do'stlarimiz bor. Ko'pgina san'atkorlarimiz shu poytaxt o'zida yashab ijod qilishadi, lekin shunday san'atkorlarimiz bor, chaqirig'imizga bugun ham labbe deb javob berib perival oshib go'zal betakror vodiydan Andijondan qadam ranjida qilgan do'stlarimiz bor. Ularni sahnaga taklif qilmasdan ilojimiz yo'q. Sizlarni boyigidagi qarsagilar ostida so'z ustasi qiziqchi G'ayrat Ahmedovni taklif etamiz. Hali yaxshi o'tiribsizlarmi dedi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, Andijondan keldik, perevallardan, tog'larda o'tib turib. Ha, shoshilmang. Yo'l ekanda endi qalay yaxshi o'tiribsizlarmi? Mana shu tog'lardan o'tib Andijondan keldik. Nima deydi endi viloyatdan kelganmiz baribir Toshkent ham zo'r shahar-a. Ana Toshkentga borganlar bo'lsa ichinglarda biladi. Borganlar bormi Toshkentga? Mana internetda chiqib turamizda endi hali internetda ko'p bizni haligi nima qilishadi tanqid qilishadi. Alav G'ayratni Andijonlikni tishi yo'q ekan Mamitdida. Men o'zi qo'shnim bor stomatolog. Uyli bo'lib ketdi meni tishim orqasidan mashinalar oldi. Men o'zim tilim yomonda ko'p kalta yeyman. Doim kalta yeyim qistab qolaman. Yaqinda ikkita militsioner kelyapti. Menga qarab yuring guvohlikka o'tasiz dedi. O'taveraman guvohlikka nikohdan o'tyapsizlarmi debman. Tilim yomon-da. Keyin qamab qo'yishdi. Keyin qamoqxonani boshlig'i kelib, hamma yoqda supurib sidirlaring, chiroyli bo'lsin, daraxtlarni oqlab chiroyli qilib qo'yinglar, hozir tuman hokimi keladi. Dedi, tilim qichib turibdi-da. Kalta yegim kelib qoldi. Necha yilga kelyapti debman. Urgan yo'q, chertib ham qo'ygan yo'q, tepdi xolos. Tepsa qarab turamiz biz ham. Ha, yigitlarga og'iz mag'rurlik bilan turardim aspalga suyanib. Xafa bo'lmadingizmi deydi. Yo'q, men viloyat hokimlaridan kalta yeganman, ministrlardan kalta yeganman, sizdan xafa bo'laman. Qarang, turtdi dedim, turtaydi-da bir. Anarmanning gapi yo'q, haliga melishlarga turtdim. Ha, turtmang aka. Nimaga turtasiz? Muomalangizni to'g'rilab qo'ying. Bo'lmasam hech kim kelmay qo'yadi qomoqxonangizga dedim. Haqiqat yo'q deydi. Haqiqat nimaga unaqa deyapsiz? O'zi non zavodni bittasi aytyapti-da. Non zavodda ishlardim, non zavodda. 10 ta non o'g'irlaganim uchun 3 yil berishdi. Qarang, 3 yilda ishdan qancha non berib boqishadi deydi. Siz nima deb o'tiribsiz? Ish paytida derazani ochib yorgandim, qarang, shu ish paytida derazani ochib yorsa olib kirib qo'yar ekanman desa, qayerda ishlaysiz desa, podvodniy lotkada suv osti kelmasdi ishlar ekan. Ajoyib do'stimiz, ajoyib qiziqchi G'ayrat Ahmedovga qarsaklaringiz. Sahnaga bizni ajoyib ukamiz, so'z ustasi kallasi to'liq g'ij-g'ij fikr va uncha-muncha qiziqchiga yaxshi mavzu uchun fikr beradigan ukalarimizdan Abrorbek Shovvozov bitta chiroyli qarsagilar ostida taklif qilmoqchimiz. Abror Shovvozov. Rahmat. Ustozimiz O'tkir Muhammadxo'jayevga ham alohida qarsaklar bo'lsin. Rahmat kattakon. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandman. Hozir xursandchiligim Fazlin aka ichimga sig'may ketyapti. To'g'risi, aziz do'stlar, buni sababi bor. Men sizlarni mana shu sababdan bahramand qilmoqchiman. Bizning uyimizda bayram.
Ya'ni bayramning sababi opajon kelinlis, ya'ni xotinim mana shu respublika miqyosida bo'lib o'tgan ko'p gapirish bo'yicha jag'inga ot tepsin deb nomlangan ko'rik tanlovda birinchi o'rinni oldi. Bitta qarsak bo'lsangiz do'stlar. Rahmat. Rahmat. Haqiqatan ham, oy tanish bilishsiz, birovga bir sum bermasdan o'zini kuchi bilan olibdi. Men rosa qoyil qoldim. Mirzo bo'lsin. Endi sovg'asiga, mukofotiga ishonmaysizlar. Bitta ko'krak nishoni bilan bitta Spark mashinasini berdi. Spark ham mayli-yu, haligi ko'krak nishonni tomosha qilsanglar, dahshat ishlangan endi. Chiroyli qarang ko'krak nishonda shunaqa aks ettirilganki, bitta katta jag'di rasmi. Qator tishlarni orasidan yarim qarish til mashina chiqib turibdi. Voy, maza qildim. Oy, bungacha vala sapitim ham yo'q edi, hozir mana shu sharofati bilan, kelinni sharofati bilan Spark mashinasini minib yuribmiz. Yo'q, obro'y battar oshib ketgan. Hamma qo'li bilan ko'rsatadi. Ana chempion deyri kelyapti dedi. Ana chakak deyri kelyapti dedi. Haqiqatan ham mahallada obro'y beton bo'lib ketgan. Qayga borsak davran to'ri bizniki. Endi yana qoyil qolganim, men hayron qoldim. Bu qobiliyat xotinimga qayerdan o'tdi ekan desam, yonimda qaynatam turgan ekan. Onasidan o'tgan deydi. Yo'g'i, onasi ham shunaqa gapirardimi desam, onasi allaqachonlar chempion bo'lgan dedi. Yo'g'i desam, qanaqa gapirar desam, ertalab soat 4 yarimdan gapirardi. Abitga 12 gacha dedi. Keyinchi desam, bir yengil tamadi qolarda kechgacha to'xtamasdan gapirardi dedi. Hozir ham gapiradimi desam, hozir ham shunaqa gapirgisi keladi. Ana og'zidagi protez chiqib ketyapti, o'shanga neodopni deyapti. Qoyil dedim haqiqatan ham. Endi pul million tuda, million suda bo'lib yotibdi haqiqatan ham. Epla bo'lmayapti puldi. Bir kun shunday mahallamizga borsam, xotin xalaj, kelin, qizlar tiqilib ketgan. Men aytdim, Farhat bozor ko'chib ketdimi? Deb bir opadan so'radim. Opa, nima bo'lyapti bu yerda desam, voy, mana shu mahallada, mana shu domda bir kelin turar ekan, yaqinda chempion bo'libdi. Yaxshi niyat bilan qizimizni olib kelgandik, og'ziga bir tiflab qo'ysin deb. Haqiqatan ham repetitorlik qilyapti qizlarni gruppa-gruppa qilib. Rahmat. Erini hurmat qiladigan, olib bergan narsasini e'zozlab, avaylab asraydigan ayollarimizga alohida qarshilar bo'lsin, ruhlar rizo bo'lsin. Rahmat. Abror Shovvozovga qarsagilar, rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling, yonimizda bo'lganingiz uchun rahmat sizga. Sahnaga o'zi yosh bo'lsa-da, allaqachon muxlislar qalbini zabt etib, o'zini qiziq hangomalari bilan, kulgiga, tabassumga boy so'zlari bilan muxlislarga xush yoqqan va Nodir Lo'li deb nom chiqargan ajoyib san'atkor ukamiz Nodirbekni taklif qilmoqchimiz. Marhamat Nodirbek. Rahmat. To'kilgan tabassum tillaga tengdir. Yaxshi niyat aslida xumoga tengdir. Bir bora jilmayib, bir kulib qo'ying. Bu olam torga tor, kenglarga kengdir. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Salomat bo'linglar, umringiz uzoq bo'lsin, qadamingizga hasanot. Bugun rosa o'yladim, nima haqida gapirsam ekan, nima desam ekan, nima mavzuda gapirsam ekan deb rosa o'yladimda, oxiri o'zimni ichimdagi dardimni aytishga qaror qildim. Mana e'tibor berayotgan bo'lsanglar, keyingi paytda o'zbek qo'shiqchilik san'ati juda ham rivojlanyapti. Zamonaviy tilda buni show biznes derkan, ajoyib-ajoyib qo'shiqchilarni ko'rsanglar, ajoyib-ajoyib qiliqlari bor. E'tibor berganmisizlar? Sahnaga chiqqanda oddiy chiqib kelmaydi bular. Oddiy chiqib kelmaydi. Bir g'alati-g'alati sahnaga misol uchun yugurib chiqib keladi. Muxlislarga assalomu alaykum, men sizlarni sevaman. O'pichlarni otadi, xuddi yoqdan o'pishni birov qabul qila olayotganday. Yo'q, keyin men Rayxonning konsertini ko'rdim. Rayxon osmonda uchirdi tepada. Keyin bir konsertda ko'rsam, Gulsanam Mamazoitova balkonda yuribdi. Keyin Jasur Umirovning konsertiga tushman qoyil qolgan joyim, qo'shiq boshlandi. Raqqosalar chiqdi, haligi sozandalar chiqdi. Jasur Umirovning o'zi yo'q. Endi nima bo'lar ekan? Bir payt yerdi toydan gup etib chiqib keldi-yu. Ammo deb o'rdi. Endi zamonaviy tilda bu show biznes ekan. Endi show biznes shunaqangi rivojlanib ketaveradigan bo'lsa, qo'shiqchilik, biz qiziqchilar qo'shiqchilardan ancha ortda qolayotgan ekanmiz. Mana biz ham
Haligi qo'shiqchilar sahnaga chiqib mana chiqib oladida, assalomu alaykum, men sizlarni yaxshi ko'raman deydida, hozir aytib beradigan qo'shig'im sizlarga hech qo'shig'imni aytib beraman, birgalikda aytamiz deydi. O muxlislar qo'shiq aytishga emas, eshitgani kelgan. O'ziga yoqmaydida muxlislarga aytiradi. Erinchoq bo'lib qolganda shu daraja o'zi fonogramma. Shuni ham qani birgalikda deydi. Endi biz ham qo'shiqchilar sahnaga chiqib qanaqa harakat qilsa, biz qiziqchilar ham shunaqa harakat qilsak-a, tasavvur ko'ringlar. Biz ham sahnaga yugurib chiqib kelsak-da. Assalomu alaykum. Biz sizlarni sevamiz. Marhamat, hozir hit bo'lib ketgan latifamni sizlarga aytib beraman. Birgalikda aytamiz desa. Bir kuni afandi yo'lda ketyapsa, nima topibdi desa, xalqam o'yna topibdi. Oynaga qarab nima debdi? "Ye, bu siznikimi?" debdi. "Qani muxlislarim, kulgilar eshitilmayapti." O'ng tomon, chap tomon, balkon, birgalikda kulamiz, butun xalq birgalikda "Ya, a, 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 a" deb kulsa, yoki biz ham haligi cho'ntagimizdan rasmlarimizni olib muxlislarga sochib yuboraylik. Konsertdan keyin qarasak, rasmimizni itam olmagan. Ayollar poshnasi bilan ko'zimizni o'ygan. Erkaklar bitimizga nos tuflagan. Ajoyib holat, a? Yoki bo'lmasa, haligi qo'shiqchilar mana biz ham latifa aytayotgan paytimizda yonimizda raqqosalar o'ynasin. Latifa aytib, latifani aytib, orqamizda 50 ta Toshkent zebolari turib olgan bular. Bir kuni afandi eshakda ketyapsa desa, raqqosalar ha! Ketyapsa ha! Mana shunaqa qilaylik biz ham. Yoki bo'lmasam, mana qo'shiqchilar sahnaga chiqqanda e'tibor bersanglar, hamma yoqqa keyin e'tibor berganmisizlar? Hamma yoqda qo'shiqchilarning rasmi. Daftarda ham, bloknotda ham, kalendarda ham, bannerlarda ham, reklamalarda hamma yoqda qo'shiqchilarning rasmi. Ayniqsa muxlislik qiladigan qizlar qo'shiqchini rasmini yotoqxonasiga qo'yib qo'yadida, to'g'risiga, kravatini to'g'risiga qo'yib qo'yib, kechqurun bilan o'sha bilan gaplashib chiqadi. Ulug'bek Rahmatullayev aka, men sizni sevaman, qirmizi olma shirin bo'lar ekan, haqiqiy sevgi kiyim bo'lar ekan deb borib bitta o'pib qaytib kelib yotadi. Ya bizda ham rasmimiz yo'q deb bo'lmaydi, xudoga shukr bizda ham rasmlarimiz bor. Faqat bizda rasmlarimiz boshqa xonada turadi. Oshxonada turadi. Ayollar ovqat qilib turib, qachon pisharkin deb zerik o'tirmay, pichoqni olib bizda rasmimiz o'tib o'tiradi. Tayyor mishinda. Yoki bo'lsa ayniqsa qizlar muxlisi qiladigan qo'shiqchining rasmini yonida olib, o'sha bilan ko'cha kuyda gaplashib yurar. Shu paytgacha men birorta qizni ko'rmadim. Bir shukrlar Isroil rasmini ko'tarib yurganini. Yo'q, yoki bo'lmasa boshqa qiziqchilar rasmini ko'tarib yurganini ko'rganim yo'q. Men yana bitta narsani o'ylab ko'rdim. Mana qo'shiqchilar konsert o'rtasida onalarni oldiga borib yig'lab qo'shiq aytadi-ku. Men ham yig'lab latifa aytishdi, yo'lga qo'ydim. Kelinglar sinab ko'ramiz. Assalomu alaykum onajon. Yaxshimisiz, tanajon? Onajon, yelkamga shuna qilib turib qo'y. Urib qo'y, yelkamga bitta urib qo'y. Ay rahmat, masofadan turib urar ekansiz, ha? Rahmat. Sog' bo'ling. Aka sizga ham bir urdiraymi? Yo'q, aka men urdirma. Erkaklarga bir urdirganman, ikki oy o'zimga kelmaganman. Erkaklar zarbasi qattiq bo'ladi-da. Bir kuni onajon bir ayolni Xudoga iltijo qildi. Ey Xudoyim, biz erkaklarni faqat azob uchun dunyoga keltirganmiz. Biz ham rohat farog'atda yashaylik, ey Xudo. Biz chekadigan azoblarni, dardlarni hech bo'lmasa bittasi erlarimizga o'tsin deyishgan ekan. Ayollarimizning iltijolari inobatga o'tib, farzandlarni dunyoga keltiradiganda tutadigan dard erkaklarga o'tib qoldi. Bir akamizning xotini tug'adigan bo'lib raddomga ketibdi, o'zi uyga qolib joy solib dardini kutayotganmish. U yoqda xotini tug'ayaptimish, akamizga dard kelmayotganmish. Yaxshiroq quloq solsa qo'shnisi voyda yordam beringlar deyotgan.
shu bilan qo'rqib uyg'onib ketibdi. Shundan keyin ayoliga azob bermaydigan ayolini boshiga ko'tarib yuradigan bo'pti. Voy, yomon qiyin bo'lar ekan, ammo o'zining ishini qilsin ekan. Sog' bo'yinglar, salomat bo'yinglar. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, bizning xalqimiz qo'shiqchi bo'ladimi, qiziqchi bo'ladimi? Bizning xalqimiz shunday xalqki, bizning xalqimiz me'yorni yaxshi ko'radi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kayfiyat hech qachon sizlarni tark etmasin. Rahmat. Bolalar hammamizni suyuntirsin. Farzandlarimiz, o'g'il qizlarimiz, nevaralarimiz, nevaralar, o'g'illar. Mana shu yerda o'tirgan erkaklar hammanglar bilasizlar. Albatta o'g'il ko'rganingizda, o'g'il sal katta bo'lgandan keyin yoningizga kelib nima qiladi? Ustingizga chiqib oladi. Yelkangizga chiqib oladi, sakravuradi. Kravatda bo'lsangiz kravat ustiga chiqib oladi, divanda bo'lsangiz divan ustiga chiqib olib nima qiladi? Sakriydi. Keyin nima deysiz? Sakrama. Nima bo'ladi? Men Koreyadan kelganman shekilli. Nima qochib ketadi? Chipa chipa chipa. Bolaga farqi yo'q. Sakravurgan ekan. Keyin otasi aytibdi, "Bolam, sakravurmagin. Qorning chiqib ketadi." Shukrullah Isroilov degan qiziqchi bor-ku. O'shanga o'xshagan. Yo'g'on bo'lib qolasan. Desa bola sakramay qo'yibdi. Shu payt eshik taqillab qo'shni xotin kirgan. Qo'shni xotin homilador ekan. Onasi bilan gaplashib. Onasi bilan gaplashib turgan ekan. Bolali xotinni tomosha qilyapti. Mana shunaqa qo'llab tursanglar-chi. Hali-da nechtasi turibdi, nima qoyil qilar ekan deb. Bittanglar bo'lmasa, bittanglar to'yiga borgandir, 40 yil ichida. Yo'q, bu rahmat, rahmat. Gapni boladan eshiting. Homilador xotinga qarab turibdi-da. Xola, ha bola, nima bo'ldi, nima qarayapsan? Kamroq sakrash kerak edi debdi. Panogrammani o'ylab topgan iloji joylar jannatda bo'lsin. Qizam ashulachiga tegib olgandi. Ashulachi ham jonim, assalom man, shakarim. Novatim. Qulab qopti. Qizam qiziqchiga tegsam bo'lar, ularda jonli ijro edi. Boladan gapirganim. Bir bangi, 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 bilmayman, bangi deydi-yu. Bangi, bangi nima degani bangi? Bangini bilasanmi nimaligini? Yaxki ukam. Yaxki, bangini bilasanmi nimaligini bilmaysan-a? Bilmasang bangi dema. Bangi o'tirgan ekan. Kichkina qiz yoniga kirdi. La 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 la. Burnidan da bosib pip debdi. La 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 la. Yana qaytib kelib burniga bosib pip. Yana qaytib kelib la la la. Pip. Onasi chaqirib qopdi. Qizim, kir, ovqatlanamiz. Hozir. Pip. La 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 la. Ketib boribdi. Bangi o'zi qolgan u. Bizib ketibsan u. Bolalarimizning ongi fikrlari buzilmasin. Shu xotin iltimos qilgani uchun bitta qo'shiq. Kim so'radi? Qaysi siz so'radingizmi ona? Ona jonim mana. Qanaqa shuni aytib bering. Ona haqidami, sevgi haqidami? Aka haqidami, jigar haqidami? Jonam bo'lami? Juda yoshingizga yarashadigan qo'shiq so'radingiz, rahmat sizga. O'zim urgilay.
جانان بولمن دیب همانی کی درسم یا کیگن بو فقیرلر یانای یون درسم یا فهمین شلکی یوز یل گدور یانا شوندا ترسم یاش باشین بلن هر یرده یلغیز یورسم امیر کلال کوچسدن قطمگن کلوای اوزم ورگلی ورگلی سلدن باریلی گشکر رحمت انا شنقه گپلر عزیز دوستلر بگن سیزلرنی قیمتلی وقتیلرنی بز اغرلب فقط یخشی نیت بلن کلگو تبسم اولش مقصد دستلرنی شیرگه تکلیف اتکندیک بگن سیزلرگه تقدیم اتماخشی بگن دستورمز انا شلردن ایبارد سیزلر بلن خیرلشه رکمز یخشی نیتلرمزنی سیزلرگه ارمغان خلب قلمز تنی جانیلر سا عمریلر ازا خاندانیلر تینچ بسن این اساسیس یورتمز تینچ آسمانمز همیشه مصفا بلسن استازمز ایتگلر دیک کلوش شرط. Aman bolilar.